Tegishli xabarlarga qaytamiz. Sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida o'tkazilayotgan jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi doirasida Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ishtirokida yangi nafas yugurish marafoni tashkil etildi. Hozir shu haqda. Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tashabbusi bilan o'tkazilayotgan jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi doirasida soha xodimlari, ularning oila a'zolari hamda ichki ishlar faxriylari ishtirokida yangi nafas yugurish marafoni ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Marafon ishtirokchilari belgilangan masofa bo'ylab ildam yugurish orqali nafaqat o'zlarini jismonan chiniqtirdilar, balki sportda nimalarga qodir ekanliklarini ham amalda namoyon etishdi. Sport musobaqasida ichki ishlar organlarining yosh xodimlari bilan birga soha faxriylari ham faol ishtirok etib, ko'pchilikka ibrat bo'ldilar. Marafonda biz Rishton tuman ichki ishlar bo'limi faxriylari ham 8 nafar kelib, mana shu marafonda qatnashib, faol yugurish marafonda ishtirok etdik. Biz hamisha mana shu safda bo'lib, yoshlarga o'zim kasblarimizni o'rgatishda, mana shunaqa o'tkazilgan tadbirlarda faol qatnashib, o'zimizni ibrat qilib ko'rsatamiz. Marafon yakunida tantanali taqdirlash marosimi tashkil etildi. Unda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i ishtirok etib, o'zining jismoniy faolligiga e'tibor siz bo'lmagan barcha xodimlar va faxriylarga minnatdorchilik bildirdi. Shundan so'ng marafon g'oliblari esdalik sovg'alari bilan mukofotlandilar. Mazkur marafonda faxrli 2-chi o'rinni egalladim. Taassurotlar yaxshi. Hammada ko'tarinki ruh bilan o'tkazildi bu marafon. Bu marafonni tashkillashtirgan boshqarma boshlig'imizga katta minnatdorchilik bildiraman. Xalqimiz tinchligi va farovonligi uchun jismoniy faollik bilan tun kun xizmat qilamiz. Albatta, bu kabi sport musobaqalarining doimiy o'tkazilishi soha xodimlarining jismoniy va jangovar tayyorgarligini yuksaltirishda muhim omil bo'lib xizmat qiladi desak, yanglishmagan bo'lamiz. Elyor Ahmedov, Zamon informatsionida sur uchun Farg'onadan.